Mumkinmi? Tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Xo'p, Namangandagi Archa qurt brendidan qurt tatib ko'rsangiz. Man qurtni yomon ko'raman, aka, man вообще Uf tortmang, singlim, bu brend qurt, Namanganda номер один. Bitta ta'mini ko'ring, nima? Shuncha joyda qurtini yegan, bittasi ham yoqmagan. Bitta yeb ko'ringchi. Yeyishda kimmi? Bizni qurtimiz yoqib qolar. Да, tekin siz uchun. Namanganda anchadan beri faoliyat olib boramiz. Profilimiz Archa qurt. Ha, singlim, yoqdimi? Вообще zo'r ekan, aka. Aytdim sizga bizni qurt yoqadi Man deb. hamma joy qurtni yeganman, lekin bittasida ham вообще yoqmagan, olmaganman. Voy singlim, bizni qurt boshqachada. Yegisi Bularni kelaveradi. ham berasizmi? Да, bu grammi katta assortimentimiz bo'ladi. 20 xil assortiment bor ichida. Bemalol O'zbekiston bo'ylab zakaz qildirsangiz bo'ladi. Archa qurt profilga yozsangiz, yetkazib berishadi. Да, O'zbekiston bo'ylab bor. Qurt yoqdimi? Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p.